O'qishloqqa sen menga rostdan ham yordam berasanmi? Ha? Ha, albatta men sizga yordam beraman. Men yaxshi ko'raman-ku. Men sizga juda ham yaxshi yordam beraman. Mana bu kamalakli izimrudda sizga ishonib topshiraman. Chunki sizning uyingiz yo'q. Men esa yordamchilarga yordam berish yoqadi. Senga katta rahmat. Oq qishloqqa men senga qanaqa rahmat aytishim mumkin? Shunday bilmayman. Yo'q, qo'ysangizchi. Axir men yordam berishni yaxshilaman-ku. Axir sizning uyingiz ham yo'q. Meni uyim ham yo'q. Hattoki shaharda yashayman, lekin bitta menda uyim yo'q. Shuning uchun men sizga yordam bermoqchiman. Men bu qolganlarga yordam berishni bilaman. Mayli, men sizni uchrashamiz yarim soatdan keyin. Siz tezroq shu yerga keling, xo'pmi? Xo'p. Ana endi nima qilsam ekan, ovqat yeb olsam juda ham yaxshi bo'lar edi. Xo'sh, mayli, bu izimni kutib turadi albatta. Xo'sh, alo, kim bu? Alo, qishloqqa. Sen bu yerga kel, men berman. Berma. Seni ish bor, senga yonimga kel. Lekin men bitta odamga yordam berishim kerak. Uni uyi yo'q axir. Qanaqa uyi yo'q odam? Sen menga yonimga tezroq kelsang, qo'shni qishloqqa dokument olib borishing kerak. Yana qanaqa dokument? Axir men sizga aytyapman-ku, Bitta odamga yordam berishim kerak. mayli o'chirib qo'ying, lekin nima qilaman? Men buni qayerga yashirsam ekan, yo qo'ysam ekan? Qishloqlarga albatta ishonib bo'lmaydi. Men esa yordam bergim keladi. Ho'sh, nima o'ylab topsam ekan-a? Kim bor ekan bu? Zurrutda saqlab turishga, lekin men qo'ymanda, agar o'zi berardim. Menda zo'r ideya bor. Axir kompot bor-ku, kompot. Xo'sh, mening telefonim zaryadkaga qani ekan-a? Yo qolib hech kim ichidami, yo boshqa yurasagi, yo divanim tagidami? Yo'q, bu yerda ham yo'q. Xo'sh, qayerda yotqoldim yasalmagan do'stlarim? Men sizlar bilan kompot va men yangi videoda ko'ryapsizlar, men o'zimning zaryadkimni topa olmayapman telefonimda. Ishda qilyaptimi? Salom qishloq. Salom kompot. Menga bitta yordam kerak. Xo'sh, qanaqa yordam? Senga bitta mana bu kamalakli izimrudni bermoqchi edim. Maylimi? Katta rahmat qishloq, katta rahmat. Bu juda ham zo'r-ku. Senga rahmat qishloq. Bo'pti, xayr. To'xta. Yana nima deysan? Bugun yarim soatdan keyin bitta qishloqqa kelishi kerak edi, uyi yo'q. Juda ham kambag'al. Unga buni berib qora olasam, sendan iltimos qiluvdim, lekin boshqa narsa deb o'ylab buni olib qo'yishadi, aldoqchi ular. Men senga ishonaman. Albatta, menga ishonib yaxshi qilibsan. Sen juda mehribonsan, albatta. Mayli, meni ber chaqiryapti. Qandaydir dokument qog'ozlarni qo'shni qishloqqa olib borishim kerak edi. Mayli, unda men tezroq borib bu narsalarni qilaman, lekin sen bu izimrudni berish esidan chiqmasin. Men senga ishonaman, kompot. Sen bularni hammasini qilasan. Albatta. Mehribonliging qadrlanadi. Rahmat senga, katta rahmat. Uni ko'p eshitganman. Mayli, men ketdim. Mayli. Xo'sh, bu izimrudni kamalakli izimrudni qishloqqa berishim kerak. Oq qishloqi juda ham yaxshi-da. Unga havas qilsa bo'ladi. Axir bu juda ham qimmat bo'lgan va chiroyli bo'lgan kamalakli izimrudni boshqaga berib olyapti, kambag'alga berib olyapti bechoraga. Men adashmasam mana bu uyini yonida kutib tursam, u shu yerga kelib va qidiradi. Xo'sh, bu yerda kim yo'qligi uchun men shu yerda turaman. Mayli, eshik tagida tursam, undan ham yaxshi bo'ladi, chunki u kelganda bo'laman. Salom, kompot. Yaxshimisan? Bu yerda kamalakli izimrud bor-ku. Sen qayerdan bilding? Axir men uni hididan sezaman-ku. Keyin menga ber, men juda ham yaxshi ko'raman foydalanish. Albatta, hamma yaxshi ko'radi. Iltimos, menga bera olasanmi? Yo'q, bu kambag'al qishloqi uchun. Senda uying bor, unda esa hech narsasi yo'q. Shuning uchun bu yerdan suringlar. Xo'sh, hayrat, meni bu izimrudni menga bekorga ishonmagan ekanda. Ular aldab bu izimrudni o'ziga olmoqchi ekanda. Mayli, men shu yerda kutaman. Bu yerdan kelarmikin, yo'q, bu yerdan bilmayman. Mayli, izimrud menda tursin. Qishloqqa axir bu qara-ku. Nima deysan? Sen jinnimisan? Axir men bu yerda bobosiman-ku. Men qishloqda bobosiman. Uzr, kechirasiz. Bor yo'q bu yerda jinni. Mayli. U kutishini
mayli. Kutamiz unda u bechorani. Xo'sh. Hey, o'qishloqqa sen shu yerdamisan? Hey. Hay, nima qilyapsan? Jigaram qishloqqa axir u ketgan-ku. Qayerga ketgan? Ha, u mer aytuvdi uni yoniga kelishini, shuning uchun ketgan. Men bu yerda izimrudni berish uchun ketyapman. Qanaqa izimrud? Ha, oddiy izimrud bitta qari bechora qishloqqa berishim kerak shuni. Unda menga ber, iltimos. Kompon, iltimos menga bergin. Meni ham uyim yo'q. Sen jinnisan, sen juda ham katta uying bor-ku. Yo'q, men o'likka yonib ketdim desam, iltimos menga bergin. Sen hech qanaqa bir bechora uyi yo'q, unga ham o'xshamaysan. Yo'q, meni uyim yonib ketdi. Iltimos menga ber, kompon. Men seni aldamayapman. Hech aytyapman-ku, sen o'xshamaysan. Mana qara, mana bu uy bizning qishlog'imizda eng uy baland seniki. Yo'q, iltimos menga bergin, kompon. Meni uyim yo'q, meni uyim yonib ketdi. Boshqalar tortib oldi. Axir men nima qilay? Men tortib oldi. Men ishonmayman men tortib olganiga seni qishlog'ingni. Voy, men voysanmi? Axir men edim-ku. Men telefonda gaplashdim. Xohlasam men o'qishlog'im bilan o'qilaman. Yo'q, yig'lama, lekin seni uying bor-ku. Yo'q, meni uyim olib qo'yish deyapman-ku senga. Iltimos menga bera qo'y. Men o'qishloqqa telefon qilib ko'raman. O'shanmasan agar menga meni uyim yo'q. Mayli, men ketdim. Korobkadagi uyda yotaman. Yo'q, yig'lama. Axir qishloqqa seni uying bor edi-ku. Men ishonmayman ular sotib olganiga. Iltimos menga qishloqqa kompon. Mayli, men ketdim. Korobkadagi uychamda o'tiraman. Mayli, to'xta. Sen meni aldamayapsan-a? Yo'q, axir meni uyim yo'q-ku dedim-ku senga kompon. Sen menga yana ishonmaysan-a? Mayli. Senga aytgan ekan, men bu izimrudni, kamalakli izimrudni senga beraman-ma. Katta rahmat senga kompon. Sen kulib yubordingmi? Nimaga? Albatta, bu mening xursandligimda. Katta rahmat kompon. Hayır. Rahmat senga. Mayli, u ketdi. Va nihoyat yig'lashim to'xtadi, boshim og'rib ketdi albatta. Xo'sh, ana endi meni ishim tugadi va men o'zimni uyiga qaytsam bo'ladi. Xo'sh. O'qishloqqa. Uyda biron kim bormi? O'qishloqqa. Siz nega keldingiz? Hamma yo'qsiz, hamma qolmisiz? Menga o'qishloqqa narsa bermoqchi edi. Izimrud kavalakli. Shu yerda emas bu o'qishloqqa. Mana meni ham yetib keldi. O'qishloqqa menga bermoqchi izimruding qani? Iltimos menga shu izimrudni ber. Men juda qamalman, senga aytmadim-ku, biz kelishdik-ku. Qani u izimrud? Men uni komponga ishonib qoldirgandim. Kompon izimrudlari. Qanaqa izimrud? Axir men uni qishloqqa berib yubordim-ku. Nima? Sen qishlog'iga berib yubordingmi? Axir uni gaplariga ishonmaslik kerak edi-ku, jigara qishloqiga. Sen jindon bo'lib qoldingmi? Qanaqa qilib berish mumkin? Qayerda? Endi qanaqa topamiz? Qayerda? Kechirasan, lekin u meni yonimga kiyimlarim yirtiq, uyim yo'q deb aytib keladi-yu. Yo'q, u aldagan seni. Izimrudlarni beradigan odam yonida turibdi axir. Menga bermoqchi edi. Mayli, men hozir aybim tug'iladi bu qishloqqa. Yaramas qishloqqa. Qishloqqa, eshikni och. Yaramas, eshikni och. Qallob, qayerga ketdi va uyda ham yo'q shekilli. Qaysi go'rga ketdi endi u qishloqqa? Sen kimni qidiryapsan, kompon? Nimalar bo'lyapti? Biror joyga bo'ldimi? Ana bu qishloqqa yaramas, o'zini ana deb o'yladi. Menga aldadi. Lekin mayli, men uni qayerga degan ko'rsatib yuborishim mumkin. Balki juda ham zo'r bo'ladi. Lekin yana nima qilsa, alo, men qayerda u? Mayli. Menga indamasa, men mana buni oldim. Xo'sh, men bu yerga. Qishloqqa qayerdasan? Qishloqqa jinni. Sen meni aldab ketdingmi? Yana qayerga ketdi u? Xo'sh, mana bu moshina juda ham mana topdim. Men seni oxiri topdim. Xo'sh, nima qilyapti? Endi men bu yerni sotib olaman. Qishloqqa bu yerga kel, aldovchi. Hozir seni topsam o'ldiraman. Bu yerga kel tezroq. Yo'q, meni tutmaysan, bu meniki. Tezroq bu yerga kel, yomonsa o'zim tutib olsam yomon bo'ladi albatta. Yo'q, meni tutmaysan.
hozir ushlab olsam, nima qilsam qilaman seni. Xo'sh, qayercha tez ketib qoldi u. Hozir ushlab olaman. Yetamaysan, kel, bu Zumrud meniki, endi men xohlagan narsam olaman. Yo'q, bu hamma qishlog'iga tegishli. Tezroq bu yerga kelchi, yo'qmasam seni politsiyaga topshirib yuboraman. Yo'q, agar ruxsat men Zumrudni tashlab yuboraman. Tegma menga. Ber bu yerga, ber bu kambag'alniki-ku. Meni kechir. Axir men o'zimga narsalar olmoqchi edim. Kechir. Sen nega bunday qilding? Axir sen meni aldading-ku, aldamayapman deganding-ku. Endi sen shu yerdan tushasan. Yo'q, meni kechir. Boshqa qilmayman, kapoy. Men shunchaki bu Zumrudni ko'rib o'zimdan yetib qoldim. O'zim ham tushunmay qolyapman. Ha, sen meni aldading, a? Nega atay qilmadim? Men o'zimga narsa xarid qilmoqchi edim. Va bor yo'qolmas senga. Cho'kib o'l bu yerda. Yaramas. Qolganlarni pulini yeyish axir bu gunoh-ku, tushunmaydi bu. Va eshak. Endi buni men xatoyimni to'g'rilab, u bechora qishloqqa olib borib berishim kerak albatta. U qishloqqa bechora meni kutayotgan bo'lsa ham kerak. Tezroq olib borib beraylik. Men bekor bu jiniga ishonib